Salom do'stlar, sizlar bilan men yana o'sha sport.uz kanalidaman. Bugungi videoda chiqarishni o'ylab qoldim. Bugun men demak chiqaraman. Bugungi videoni tomosha qilinglar va obuna bo'lib like qoldiringlar. O'tgan safar men stadioningizda damlashingiz va penaltilar jangini ko'rsatgan edim. Bu safar esa biz boshqalar bilan futbol o'ynaymiz. Yani derbi bilan futbol o'ynaymiz. FIFA va derbi. Biz o'yinni boshladik. Mana ko'rganingizdek hamma kishi yig'ilgan. Men o'shandan boshlab stadionimni yangilamadim. Nega deysizmi? Chunki umuman pulim yetmadi. Lekin bu safar aniq yangilaymiz. Bu pulimizni ko'paytiramiz. Biz Al Nasr komandasimiz. What will be the outcome of today's game? Ulardan out ketdi. Long throw. Ben shundoqqina do'ppini oyog'imni tagidan chiqarib qo'ydimmi desam, albatta yo'q. Men gol uraman. Gol urolmadim afsus. Men yurayapman, lekin gol urolmadim. Videosi qaytarib qoldi. Men endi o'sha yerda va men gol urishga harakat qilaman. Ulardan out ketdi. Do'stimga sherigimga tashladim. Va men bu safar aniq gol chiqaman. Va men gol qolmadim. Va bu qo'shdi. Men yana bu safar gol urishga harakat qilyapman. Shunlik beryapti, lekin baribir ishtiroq bermayapti. Nega? Hayronman. Mana men hamchilik berdim, hech nima deya olmadi-ku. Meni videolarimni tomosha qilinglar va shortlarimga like va obuna bo'lib qo'yinglar. Va biz gol chiqamiz. Desam gol emas. Shtraf ketdi menimcha. Bu men nafsan qo'limni nima qildim bilmayman. Shez ketib yo'qman. Endi bular outni olishadi. Men o'shandan boshlab video chiqarmagandim. Bugun video chiqaryapman, lekin short chiqargandim albatta. Va men shtrafni bermadi. Va men yutamanmi, qolamanmi videoni tuzatib, kommentariyada yozib qoldiringlar. Yoki ular yutishanimi, kim yutadi, buni kommentariyada kutib qolaman. O'tgan safar bitta kishi Impro Minecraft meni kommentariyada kuch ko'paytirish videomda o'zingiz shunga amal qilasizmi deb yozdi. O'shanga men javob qaytardim va uni obunachilar sonidan chiqarib tashlamoqchiman. Lekin u chiqmadi va obuna bo'lib qoldi. Lekin biz atiga 9 tagina obunachi beringlar. Iltimos sizlardan. O'yin boshlandi. Bu safar o'yinni biz boshlaymiz. Biz yana gol chiqamiz menimcha. Shtraf olamiz endi. Penalti ketdi. Vaqtda shunchalik ham sekin tepdimmi? O'zimga ishongim kelmayapti. Tepganimni qaranglar. Chetga tepib yuboribman.
Va bizdan penalti out ketdi. Va ulardan out. Va men sherigimga tashlab beraman. O'yin esa davom etadi. Va men buni do'ppini olib ketaman. Kim yutadi videoni tutadi kommentariyada yozib qoldiringlar. Chilik beryapti, ishtirok bermayapti. Biz chilik bersa yig'lab olardi. Lekin unday qilishmayapti-ku. Necha marta chilik beryapman, o'tmayapti. Lekin 1-0 baribir. Aytgancha penaltilar zarbalarini chiqaraman degandim. Lekin penaltilar zarbalari vaqtincha chiqmay qoladi. Texnik muammolarga ko'ra penaltilar zarbalari aprelga chiqish ehtimoli katta. Va tiyilmaymiz va ulardan out ketadi. Manager's going for it here. Three Va subs. biz ularga tashlab beramiz do'stimizga. Aytgancha kim men bilan qo'shilib o'ynamoqchi bo'lsa, DLC tashlab olsin va livga kirib qo'shilib o'ynasa bo'ladi. Lekin albatta bitta livga kirib. He's darting forward. Ular gol tiqisha olmaydi. Va ulardan out gol tiqisha olmadi. Va men to'pini olib ketdim. Obuna bo'linglar va like bosinglar. Men shuncha mehnat qilyapman. Baribir o'shanchagina obunachi. Shuncha mehnat qildim. Shuncha video chiqaryapman, shuncha shorts. Hech kim obuna bo'lmaydi va like bosmaydi. Vaqt tugadi. Yana 1 daqiqa qo'shib berdim menimcha tamom. Lekin ular qolishi mumkin. Aytgancha sizlar umuman komment yozmayapsizlar. Nega yozmayapsizlar? Men hozirgina ko'rdim, hech qanday komment yo'q. Va o'yin tugadi. Biz bu o'yinda yutdik. Va stadiondan chiqyapmiz. Captain led by example. Joreo, player of the match. Rego kubikda oldi. Mana Rego. Biz yutdik. Gol tiqdi. Bizga win match berdi. Va gol skorasi bilan hashat expert stadium bonus berdi. Va reward berdi. Pulimiz baribir ko'paynadi. Endi biz penaltilar zarbalarini o'ynaymiz. Penalti zarbalari biz mana shunday qilishimiz kerakki gol urishimiz. Sekingina gol ketdi. O'tgan safar ham men video ko'rsatgandim shu haqida. Yana shu haqida video chiqardim. Gol ketmadi. Va men ushlab qolyapman. Va sekingina gol ketdi. Va men ushlab qolyapman. Hammasini ushlab qolyapman. Va men sekin tepam bilan baribir gol o'tyapti. Va bittagina ulardan gol o'tdi. Va yana gol ketdi. Voy o'tkazolmadi. Va men ushladi. Lekin ular gol urishyapti. 2-6 bo'lsa kerak. Ishtangi. Men bu o'yindan chiqib kelyapti. Men sizlarga videolarni to'xtatib ko'rsatyapman. Mana shunday ketibdi. Vaqtda qiladaryapmiz. Va ko'p ketma.
qo'shilib o'ynasa ham bo'ladi degandim. Siz ligni ochish uchun ko'proq o'ynashingiz kerak. Menda lig topilsa, hozir kimdir bilan o'ynayman. Lekin agar lig lig topildi. FIFA bilan Ahmed. Great. This is the 11. The away team have gone with this formation. Va menda Wi-Fi yo'q, menimcha qotadi menda. Menda Wi-Fi yo'q uchun hozir men chiqarib tashlaydi menimcha. Nima bilan qotyapti? Connection problem deyapti. Ahmad FIFA o'ynaydi. Lekin agar qotib qolyapti va o'yindan chiqarib tashladi meni. O'qitib o'tishga ilojim yo'q. Livdan kod kiritish kerak. Ana shunday qilib qo'shilib o'ynasangiz bo'ladi. Va men endi videoni tugataman. Hammaga xayr. Sizlar bilan men o'sha sport.uz kanali bo'ldi. Hammaga xayr.